Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizda sizlarga bir life hack ko'rsatib o'taman. Life hack boshlashdan videomizga like bosing va kanalga obuna bo'ling, kommentariy qoldiring. Do'stlar, men hozir videoni bu joylarni kesib tashladim. Короче, mana Meltadagi mana shu uyga kelasizlar. Topil. Короче, mana bu yerda anaqa bor, bunga kal topinglar deyishadi. Abadada kal yo'q, lekin bunga kaltadan kirib ketsak bo'lar ekan. Buning uchun mana bu yangi rejimda kelgan magazinni olishimiz kerak bo'ladi. Xuddi mana shu joyga chiqib, yangi rejimda qo'shilgan magazinni mana shu qilib qo'yamiz. Va bunda sakrash tugmasini bosamiz. Mashina ichiga mana bunday bosadigan bo'lsa kirib ketaverar ekan. Kirib ketsak bo'lar ekan mashina joyi ichiga. Mana men hozir ko'rsatyapman. Hozir tiqilib ham qoldim. Yo'q, yuguramiz. Tiqilib qoldimmi? Tiqilib qoldim. Voy bola. Ey, uzr. Xo'sh, mayli. Ha, bo'ldi, o'xshadi. Chiqib ketdim. Yana bundoq qilamiz. Qo'y, shu tarzda davom etaveramiz. Mana oxiri kirdik mana. Oxiri kirdik. Yo'q, kichkina sandiqcha bor ekan. Bemalol surpriz qilishim mumkin. Masalan, buni ochgan ko'pchilik keladi. Ochib bilan bu qanday ochqariga kirib oldi? Axir ochilmagan-ku deydi. Endi hozir bu yerdan chiqib ketish ham ko'rsataman. Bu yerdan chiqib ketish uchun xuddi mana shu joyga. Voy. Ko'rishmayapti. Bo'l. Sur kelarga joy bor. Shuyerga xuddi boygidek qilib sakraymiz. Hozir bu tomondan, mamam tomondan sakrab ko'raman. Tiqilib qoldim. Xo'sh do'stlar, mana chiqib oldim. Mana chiqib ketishini topolmadim tasodifan, ya'ni bu magazinni portlatib yuborsanglar chiqib ketar ekansizlar. Mana chiqib ketdim, ko'rdinglar o'zinglar. Olsam hozir yana qaytib kirib olaveraman. Life hack shunaqa edi.